Assalomu alaykum. Bugun non va sosiskali bulochka tayyorlaymiz. 700 gram sut, 200 gram sariyog, 2 osh qoshiq shakar, 1 osh qoshiq tuz, 1 choy qoshiq dirozi solib, o'rtacha qattiqlikda xamir qorib, issiq joyga oshirishga qo'yamiz. Tayyor xamirdan 3dan 1 miqdorini olib, qalinligi 0.5 santimetr qilib yoyib, kengligi 1 santimetr miqdorida kesib chiqamiz. Sosiskani 3 tarafini ozgina qoldirib, xamir bilan atrofini oqsalik bilan ketma-ketlikda o'rab chiqamiz. Listga pergament qog'oz solib, tayyor bulochkalarni terib, yuziga tuxum sarig'i va kunjut sepib, 10 minut tindirgani olib qo'yib, qolgan xamirdan non tayyorlaymiz. Duxovkani 200 gradusga qizdirib, 25-30 daqiqa pishirib olamiz. Ushbu kanalga obuna bo'lganlarga kattadan katta rahmat. Keyingi videolarda görüşkünce hayır.